Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil mursalin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Tazkiyatun nafs silsila darslaridan birodarlar, zikr manzilatini o'qiyotgan edik. Bugun 4-darsimiz. Zikr qalbni g'aflat uyqusidan uyg'otadi. Ma'rifat mevalarini beradi. Zikr mo'minni Robbisiga yaqin qiladi. Zikr qul ozod qilish va nafaqalarga teng bo'lgan ibodat. Zikr shukrning boshidir. Allohni zikr qilmagan inson Allohga shukr keltirmagan inson bo'ladi. Zikr qalbdagi qasovatni, qattiqligini ketkazadi. Qalbni yumshatadi. Zikr ne'matlarni jalb qiladi. Zikr baloyu ofatlarni daf qiladi. Zikr etgan bandaga Alloh taoloning va farishtalarning salovati bo'ladi. Zikr bandaga Alloh va farishtalarning salovatini jalb qiladi. Alloh zokir bandalarini maqtaydi. Doimiy zikrda yurgan inson jannatga kulgan holida kiradi. Zikr ibodat qilishdagi eng katta yordamchidir. Zikr bandadagi quvvat va g'ayratning sababidir. Jannat hovlilari zikr bilan bino qilinadi. Zokir zikrdan to'xtasa, farishtalar ham jannatdagi hovlini bino qilishni to'xtatishadi. Farishtalar zokir uchun istig'for aytishadi. Birodarlar, zikr manzilatini o'qiyapmiz. Qur'oni Karimda zikr 10 xil vajhda kelgan dedik. 9-vajhga keldik. 9-vajh. Zikr hamma solih amallarning qarinasidir. Ya'ni solih amallarning hammasida zikr bo'lishi kerak dedi ulamolar. Solih amal bor, yonida albatta zikr bo'lishi kerak. Chunki Alloh taolo aqimis solata li zikri dedi. Meni zikrim uchun namozni qoyim qiling. Kishi namoz o'qisa, lekin tilida, qalbida haqiqatan Allohni eslamaydigan bo'lsa, bu namozi komil namoz deyilmaydi. Namoz bilan zikr birga bo'lish kerak. Roza bilan zikr birga bo'lish kerak. Haj bilan zikr birga bo'lishi kerak. Oysha roziyallohu anhodan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Innama ju'ilat tawafu bil bayt va bis safa val marwa va ramyul jimar li iqomati zikrillahi azza va jalla." Albatta baytni tavof qilish hamda Safo va Marvada yurish, shaytonga tosh otish Allohning zikrini qoyim qilish uchun qilindi dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Hajni boshidan oxirigacha bo'ladigan amallaridan maqsad Allohning zikrini qoyim qilishlik. Ya ayyuhallazina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu va zkurulloha katiran la'allakum tuflihun. Hatto jang maydonida kofirlar bilan musulmonlar jang qilar ekan, mana shu o'rinda ham zikr bo'lishi shart. Chunki Alloh taolo aytadi: "Ey mu'minlar, kofir jamoaga ro'baro bo'lganinglarda sobit bo'linglar, sabotli bo'linglar va doim Allohni zikr qilinglar, shoyat najotga erishsanglar." Ko'ring, namozda ham, ro'zada ham, hajda ham, jihodda ham Allohning zikri talab qilinyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Sabaqal mufarridun." Imom Muslimda keltiriladi bu hadis. Mufarridlar o'zib ketdi. Ya'ni savobga erishishlikda mufarrid bandalar o'zib ketdi. Va mal mufarridun ya Rasululloh. Mufarridlar kimlar ya Rasululloh? Rasululloh javob berdilar: "Az-zakirunalloha katiran va zakirat." Allohni ko'p zikr qilgan erkaklar va Allohni ko'p zikr qilgan ayollar. Mana shu bandalar savob amallarda hammadan o'zib ketishdi. Siz bilan biz bir piyola suv ichyapmiz, bismillah deymiz. Ichib bo'lganimizdan keyin alhamdulillah deymiz. Mana shu zikr. Farzandlarimizga ko'zimiz tushgan paytda ko'zimizni quvonchi alhamdulillah deymiz. Bu ham Allohning zikri. Alloh taolo sizga bergan nimaiki ne'mat bo'lsa, ana shuni ko'rib turib Allohni eslayapsizmi? Demak, zokirsiz. Mana shunda siz bilan biz g'ofil bo'lmagan zokir banda bo'lamiz. Mana shu atrofimizdagi borliq bizga doimiy suratda Alloh taoloni eslatib turishligi kerak bo'ladi.
Mana keyingi o'qiydigan hadisimiz yana zikrda qanchalar fazilati ulug' ekanligini siz bilan bizga bayon qiladi. An Abi Dardo radhiyallohu anhu qala an-nabiy sallallohu alayhi vasallam ala unabbikum bi khayri a'malikum. Rasululloh aytibdilar, sizlarni qiladigan amallaringizda eng yaxshisini aytib beraymi? Va azkaha inda malikikum. Podshohlaringiz, ya'ni Robbingiz Alloh huzuridagi eng pokizasi haqida. Darajangizni oliy qiladigani haqida. Tilla va varaqni infoq qilishingizdan ko'ra yaxshiroq bo'lgani haqida. Dushmaningizga yo'liqib, ular sizlarning bo'yinlaringizga urishlari va sizlar ularning bo'yinlariga urishingizdan ko'ra yaxshiroq amalni xabarini beraymi? Qarang, Allohning huzuridagi eng pokizasi, darajamizni ko'taradigani, xayr infoq ihson qilgandan yaxshirog'i, jihoddan ko'ra yaxshiroq bo'lgan amalni xabarini beraymi? Ha deyishdi sahobalar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar, zikrullohi taala. Alloh taoloning zikri. Har kuni birodarlar nafl namoz, nafl roza tuta olmaymiz. Har kuni nafl sadaqalarni qila olmaymiz, chunki imkoniyatimiz cheklangan, imkoniyatimiz har xil bo'ladi, kimda bor, kimda yo'q. Lekin zikr qilishlik mana shu ishlarda hammasidan ko'ra savobi ulug' bo'lgan amal deyilyapti. So'z bormi shundan keyin birodarlar? Savol bormi boshqa? Yo'q. Eng yaxshi amal nima ekan? Zikr. Chunki Alloh taolo aytdi: "Va la zikrullohi akbar." Allohni zikr qilishlik eng buyuk narsa. Rasululloh mana shu zikrning fazilatini siz bilan bizga bildirib yana aytadilar: "La yaqudu qawmun yadhkurunalloha azza va jalla illa khaffathumul malaika." Bir toifa odamlar, bir qavm biror bir joyda o'tirib Alloh taoloni zikr qilishadigan bo'lsa, ularni maloikalar o'rab oladi. Va g'ashiyatuhumur rahma. Ularni rahmat qoplaydi. Va nazalat alayhimus sakina. Ularning ustiga osoyishtalik, sakina tushadi. Va zakarahumullohu fi man indahu. Va mana shu bandalarni Alloh o'zini huzurida zikr qiladi. Ya'ni farishtalarga maqtaydi. Nima qilsa somorda o'tirib osh yesammi? Yo o'tirib telefon ko'rsammi? Nima qilsa? Odamlar to'planadi birodarlar. Inson ijtimoiy maxluq. To'planadi, o'tiradi. Albatta bu o'tirishlarda har xil gap so'zlar bo'ladi. Foydasi bormi, yo'qmi, xullas gapirishadi. Endi mana shuni o'rniga Allohni zikr qilsa-chi? Halol haromni gapirsa, buyruq qaytarini gapirsa, Rasulullohning hadislarini aytsa, oxiratni eslashsa, Rasulullohning sifatlarini gapirsa, jannat do'zaxni eslashsa. Birodarlar, qalblarimiz mana shunga o'xshagan majlislarga intilib turishligi kerak. Chiqib ketishlikka shoshilmaslik kerak. Rahmat qoplaydi, qalblariga sakinat, osoyishtalik tushadi va Alloh shu bandani maloikalarga maqtaydi. Alloh sizni eslashidan ko'ra kattaroq narsa bormi siz uchun? Va zakarahumullohu fi man inda. Ana shu majlisda o'tirganlarni Alloh o'zini huzurida maqtaydi. Kunlarning birida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam chiqib kelsalar masjidga, bir to'p sahobalar bir halqa bo'lib o'tirishibdi. Aytdilarki: "Ma ajlasakum?" Nimaga o'tiribsizlar? Nima sizlarni bu yerda jamladi, o'tkizdi? Sahobalar: "Jalasna nazkurulloh." O'tirib Allohni zikr qilyapmiz. Unga hamd aytyapmiz, islomga hidoyat qilganligiga va bizga qilgan inomlariga. Rasululloh ularning so'zini eshitib turib: "Rostdan ham shundan boshqa narsa uchun o'tirmadinglarmi? Sizlarni faqat Allohning zikri jamladimi? Vallohi faqat shu narsa uchun o'tiribmiz" deydi. Payg'ambarimiz aytdilar: "Faqat shu narsa uchun o'tiribsizlarmi? Boshqa niyat yo'qmi?" Albatta Jabroil kelib menga xabar qildiki, Alloh sizlarni maqtayapti ekan. Alloh sizlarni maqtayapti ekan. Nimaga kelib o'tiribmiz bu yerda birodarlar? Suv ichgani keldikmi? Boshqa niyat yo'q-a? Qur'onni eshitamiz, namoz o'qiymiz, ilm majlisida qatnashamiz, Allohni zikr qilamiz deb keldikmi? Boshqa niyat yo'qmi? Demak, Alloh bizni ham maqtayapti birodarlar. Shuning uchun birodar, o'tirding birov bilan, oshnangmi, qo'shningmi, kim? Allohni gapirsang, ilmni muzokara qilsang,
Allohning oyatlarini gapirsang, Muhammad alayhisolamning sunnatini gapirsang, xursand bo'l. Mana shu bashorat sen haqingda ekan. Demak, inson bir majlisga yeyish uchun emas, bir kulib maza qilib kelish uchun emas, avtoritet olish uchun emas, biron bir dunyo maqsadi uchun emas, Allohning zikrida boradigan bo'lsa, Alloh maqtagan bandalar qatorida qo'shiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning huzuriga bir to'p kishilar kelishdida, shulardan bittasi aytdi: "Ya Rasululloh, inna shara'il islam qad kasurat alay." Ya Rasululloh, shariati islomiyaning ishlari, buyruqlari, amallari menga ko'plik qilyapti. Fa akhbirni bi shay'in atashabbasu bihi. Menga bitta ishni o'rgating, mahkam ushlay shuni. Ko'payib ketdi, hammasini qila olmayapman, bittasini tavsiya qiling, shuni mahkam ushlay. Rasululloh aytdilar: "La yazalu lisanuka ratban min zikrillah." Tiling doimo Allohning zikri bilan nam bo'lsin. Tushunarlimi? Zikrda bo'l deyapti. Shariatda amallari ko'payib ketdi desa, bittasini ayting desa, shuni aytayapti Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Shuncha o'zimizdan chiqmasin birodarlar. Doim zikrda bo'laylik. Alloh jonimizni olayotganda ham zikrda bo'lamiz. Chunki inson nima bilan yashagan bo'lsa, nima bilan hayotini o'tkazgan bo'lsa, Alloh shuni ustida uni jonini oladi. Agar bir banda taqvoda, itoatda, ibodatda yashagan bo'lsa, jonini olayotganda ham shu holatda bo'ladi. Sajdada turganida jonini oladi. Tahorat qilayotganda jonini oladi. Tilovat qilayotganda jonini oladi. Ilm majlisida turganda jonini oladi. Bir onaxonni aytib berishgan edi, tahorat qilib o'tirib, 70 dan o'tgan, tahorat qilib o'tirib, shuni suyanib qolyapti deydi. Borsa, Alloh taolo omonat topib qo'yibdi. Tahorat ustida ketdi. Bir shayx minbarda o'tirib masjidda dars beryapti-da, gapirib turib, boshi aylanib ketib, og'ib ketib, to'g'rilab oldida, ikkinchi marta gapirayotganda dars aytib o'tirgan joyida Alloh taolo jonini olib qo'ydi. Kim nimani ustida yashasa, shuni ustida jon topshiradi. Shuni ustida vafot etadi. Endi kim nimani ustida vafot topgan bo'lsa, shu narsani ustida qiyomatda tiriladi. Shuning uchun zikr bilan tilimiz doim ovora bo'lsin, doim zokirlardan bo'laylik. Shoyat oxirgi lahzamiz kelganda la ilaha illalloh deganimizda Alloh jonimiz olsin. Chunki Rasul aytganlar, kimni oxirgi aytgan so'zi la ilaha illalloh bo'lsa, jannatga kiradi deganlar. Yana bir rivoyatda payg'ambarimizdan so'rashdi. Odamlarning eng yaxshisi kim? Qaysi odam eng yaxshi odam? Rasululloh aytdilar: "Man tola umruhu va hasuna amaluhu." Umri uzun bo'lgan va amali chiroyli bo'lgan inson odamlarning yaxshisi. Ikkinchisi so'radi: "Shariatni taklifotlari ko'payib ketdi. Fababun natamassaku bihi jami'un." Ikkinchisi aytdiki, bizga bir bobni eshigini ko'rsating, uni mahkam ushlaylik, u hamma yaxshiliklarni jamlovchi bo'lsin. Hamma yaxshilik bo'lsin, bitta eshikni ko'rsating, shuni mahkam ushlaymiz. Rasululloh aytdilar: "La yazalu lisanuka ratban min zikrillahi ta'ala." Tiling doim Allohning zikri bilan nam bo'lsin. Birodarlar, namoz uchun tahorat qilish kerak. Yiqilib turish kerak. Qiblaga qarash kerak, vaqt kerak. Ro'za uchun ham ma'lum bir xatti-harakatlar kerak, sharoitlar kerak. Haj uchun, umra uchun, boshqa amallar uchun. Lekin zikr uchun birodarlar bu narsalar kerak emas. Zikrning muayyan vaqti yo'q. Xohlang o'tirib ayting. Xohlang yurib ketayotib ayting. Xohlang yotib olib ayting. Faqat ayting zikrni. Chunki sabaqal mufarridun. Mufarridlar o'zib ketishdi. Savobli amallarda. Kimlar edi ular? Allohni ko'p zikr qilgan erkaklar bilan ko'p zikr qilgan. Sen birodar qilishing mumkin bo'lgan eng ulug' amal bu Allohning zikri. Sen Allohni zikr qilding, demak Allohga bog'landing. Mana shu bog'lanish, Allohga bog'lanishlik hamma ibodatlarning cho'qqisi. O'zi
hamma amallarimizdan maqsad Allohga bog'lanish. Zikrdan maqsad ham Allohga bog'lanish. Namozdan maqsad Allohga bog'lanish. Hajdan maqsad Allohga bog'lanish. Ro'zadan maqsad Allohga bog'lanish. Zakotdan maqsad Allohga bog'lanish. Ko'zni haromdan tiyishdan maqsad nima? Allohga bog'lanish. Halol haromda ajratishlikdan maqsad ham Allohga bog'lanish. Hamma ishlarimizdan, hamma ibodatlarimizdan ko'zlangan yagona maqsad Allohga bog'lanish. Endi sen zikr qildingmi? Demak Allohga bog'landing. An ibn Amrin qala qultu ya Rasululloh ma g'animatu majlisi zikr. Abdulloh ibn Amrdan u kishi aytadi: "Ya Rasululloh, zikr majlisining g'animasi nima? Zikr majlisining mukofoti nima?" Rasululloh aytdilar: "G'animatu majlisi zikri al-janna." Zikr majlisining mukofoti jannat. Bir odam bilan muomala qilding, qarasang, oliyjanob inson ekan. Undan vafoni ko'rding, hayoni ko'rding, omonatdorlikni ko'rding, muloyimlikni ko'rding, rahmatni ko'rding. Bir ajoyib odam ekan. Bu nimani belgisi? Bu qanaqa inson? Nima uchun unda bu sifatlar bor, bilasizmi? Demak, bu kishini Allohning zikri bo'ladigan ilm majlisi bor. Zikr majlisidan ulushi bor, ilm majlisidan ulushi bor. Uni ilm majlisi bor. Ana shu joyda u Allohga tez-tez bog'lanib turadi. Halol haromni taniydi, qalbini tarbiyalaydigan suvni ichadi, nafsini tarbiya qiladi. Alloh va Rasuli rozi bo'ladigan ilm majlisidan chiqqan odam muloyim bo'ladi, kechirimli bo'ladi, kichik fe'l bo'ladi, chunki Allohga bog'lanib chiqdi-da u. Allohga bog'langan qalb mutakabbir bo'lmaydi. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.